Yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik 2030 muloqoti bu barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish uchun davrning o'zi talab etayotgan masalalarni bashariyat muhokamasiga qo'yadigan dolzarb tashabbuslarni ilgari surib, bu borada muhim qarorlar qabul qilishni tezlashtiradigan xalqaro platforma hisoblanadi. Mutaxassislarning fikricha, dunyo hamjamiyati bu borada innovatsion yechimlarni birlashtirishni, iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish uchun davlat va xususiy sektor o'rtasida faol hamkorlikni yo'lga qo'yishi kerak. Keyingi 4 yilda O'zbekiston tomonidan barqaror rivojlanish muammolarini hal qilish, yashil iqtisodiyot tamoyillarini keng joriy etish yo'lida dadil qadamlar tashlanmoqda. Mamlakatimiz mintaqada birinchilardan bo'lib, global yashil o'sish bo'yicha ushbu xalqaro nodavlat tashkilotga qo'shildi. Ma'lumki, uning bosh qarorgohi Seul shahrida joylashgan. Bunga kunda mazkur tuzilma tomonidan dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlarida 50 dan ortiq loyihalar amalga oshirilmoqda. 2 kunlik forum kun tartibidan iqlim o'zgarishi oqibatlarini yengib o'tish, yashil tiklanish va uglerod neytralligini ta'minlash, shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti barqaror taraqqiyot maqsadlariga erishish va iqlim bo'yicha Parij bitimi qoidalarini bajarish masalalari o'rin olgan. Tadbirda dunyoning yetakchi mamlakatlari, davlat va hukumat rahbarlari, yuqori darajadagi vakillar, nufuzli xalqaro tashkilotlar rahbarlari qatnashmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Koreya Respublikasi prezidenti Moon Jae-in taklifiga binoan Seul shahrida video anjuman shaklida o'tayotgan yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik 2030 ikkinchi xalqaro sammiti ishida ishtirok etdi. Shuningdek, sammitda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres, Yevropa Kengashi raisi Charles Michel va Yevropa komissiyasi raisi Ursula von der Leyen, Germaniya kansleri Angela Merkel, Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson, Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi bosh vaziri Li Ketsian, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining iqlim masalalari bo'yicha maxsus vakili Jon Kerri, Xalqaro valyuta fondi boshqaruvchi direktori Kristalina Georgieva, Yashil o'sish global instituti raisi Pan Gimun va Iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti bosh kotibi Anhel Gurya qatnashmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida yashil tiklanish sohasida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan yangilanishlarning muhim yo'nalishlarini qayd etdi hamda bu boradagi xalqaro hamkorlikning istiqbollari yuzasidan o'z nuqtai nazarini bayon qildi. Уважаемые участники саммита, дамы и господа, прежде всего хочу выразить признательность президенту Мун Чжэ Ину за приглашение принять участие в этом важном мероприятии. Мы приветствуем и высоко ценим инициативы и усилия наших корейских партнеров в решении острых проблем устойчивого развития и продвижения зеленой повестки на глобальном уровне. Пользуясь случаем, искренне поздравляю всех вас и особенно господина Пан Ги Муна с десятилетием Глобального института зеленого роста. Уважаемые участники! Пандемия показала, насколько взаимосвязаны здоровье человека и состояние экологии, а также экономический и социальный прогресс. Мы уже не можем игнорировать сигналы, которые нам посылает сама природа. К сожалению, климатические изменения нарастают. У нас в Центральной Азии среднегодовая температура за последние 30 лет выросла примерно на 1 градус. Глубокое беспокойство вызывает сокращение объемов стока главных рек и биоразнообразия в нашем регионе. Усугубляются проблемы парниковых газов и масштабного загрязнения атмосферы. Уже никто не сомневается, что действия стран для достижения цели зеленого развития должны быть более активными и более эффективными. Иного выхода у нас нет. В Узбекистане мы начали эту важную работу. Реализуем комплексную стратегию перехода на зеленую экономику, а также программу развития возобновляемой и водородной энергетики. В рамках Парижского соглашения мы обязались сократить выбросы парниковых газов на 10% к 2030 году.
мы первыми в регионе присоединились к глобальному институту зеленого роста и намерены открыть его офис в Узбекистане. Отвечая на ваш вопрос, хотел бы обозначить ключевые для нас направления взаимодействия в сфере зеленого восстановления. Первое – это преодоление глобальных последствий катастрофы Аральского моря за счет активного внедрения зеленых технологий. По этому вопросу намерены активно сотрудничать с нашими партнерами, в том числе в рамках специально созданного Трастового фонда ООН и на площадке P4G. Признателен за поддержку нашей инициативы, принятой на днях специальной резолюции ООН об объявлении Приорале зоны экологических инноваций и технологий. Второе. Стремление к достижению углеродной нейтральности за счет развития зеленой энергетики. Мы начали реализацию крупных проектов по строительству солнечных и ветровых электростанций. Намерены в ближайшие 10 лет более чем в 3 раза увеличить долю возобновляемых источников. Кроме того, тесно сотрудничаем с соседними государствами в освоении большого гидроэнергетического потенциала нашего региона. Готовы провести в следующем году в Узбекистане международную конференцию «Зеленая энергетика для развивающихся стран». Третье. Предлагаем запустить специальную программу привлечения молодежи в формирование зеленой экономики. Это позволит в будущем сформировать культуру зеленого потребления. Четвертое. Выступаем за налаживание тесного делового сотрудничества, поддержки растущего доверия финансового сектора и инвесторов к зеленым технологиям. В этих целях Узбекистан готов присоединиться к партнерству P4G и стать его полноправным участником. В заключение хочу выразить уверенность, что итоги сегодняшнего саммита послужат расширению нашего практического взаимодействия в рамках этой важной международной экологической платформы. Желаю всем успехов. Благодарю за внимание. O'zbekiston Respublikasi prezidentining mazkur ma'ruzasi bugungi globallashuv davrida yashil iqtisodiyotni yaratish, atrof muhitni asrab avaylash, bu yo'lda kuchlarni birlashtirish haqiqatan ham naqadar dolzarb ekanligini hayotning o'zi pandemiya davrida insoniyatga yana bir bor ko'rsatdi. Forum o'z ishini davom ettirmoqda. Uning yakunida yashil tiklanish va barqaror taraqqiyot sohasidagi xalqaro sa'y-harakatlarni birlashtirish bo'yicha eng muhim vazifalarni o'zida aks ettiradigan Seul deklaratsiyasi qabul qilindi. Your Excellency, President Shavkat Mirziyoyev. P4G sammiti ishtirokchilari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning murojaatini alohida e'tibor bilan qabul qildilar. Davlatingiz rahbari o'z so'zida Global yashil o'sish institutining 10 yilligi munosabati bilan yo'llagan tabrigi biz uchun katta sharaf ekanligini alohida ta'kidlashni istardim. O'zbekiston Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib hukumatlararo institut sifatida yashil iqtisodiyotga o'tishda davlatlarni qo'llab-quvvatlaydigan yashil o'sish institut a'zosiga aylandi. Shuni ta'kidlash joizki, O'zbekiston yashil iqtisodiyotga o'tish orqali mamlakat taraqqiyot yo'lini tanladi. Biz Orol dengizi havzasining ekologik muammolarini hal qilish bo'yicha O'zbekiston rahbariyati tomonidan belgilangan ustuvor yo'nalishlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekiston rahbariyatining ko'magi bilan Global yashil o'sish institutiga a'zo bo'lish huquqiy maqomi, imtiyozlari to'g'risidagi bitimni imzolash masalalari juda tez hal qilindi. Yaqinda biz Toshkentda GGGI ofisini ochamiz. Yaqin kunlarda shuningdek Koika tomonidan moliyalashtiriladigan Orol dengizi bo'yicha birinchi qo'shma loyihani amalga oshirish uchun shartnoma imzolanishini kutmoqdamiz va biz mamlakatingizga yashil iqtisodiyotga o'tish jarayonida har tomonlama yordam berishga tayyormiz. Shu munosabat bilan fursatdan foydalanib men Shavkat Mirziyoyev janob oliylariga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Thank you, President Mirziyoyev. 2021 P4G Seoul Summit is the first ever multilateral environmental
Seul 2021 yashil o'sish va barqaror rivojlanish bo'yicha P4G sammiti bu Koreya Respublikasi mezbonlik qilgan ko'p tomonlama ekologik forumdir. Ushbu tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ishtiroki biz uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlamoqchiman. So'nggi yillarda Koreya Respublikasi, Markaziy Osiyo mamlakatlari, xususan O'zbekiston bilan atrof muhitni muhofaza qilish va ekologiya sohasida yaqindan hamkorlik qilib kelmoqda. O'zbekiston ekologik muammolarni hal qilish sohasida misli ko'rilmagan va ahamiyati jihatidan beqiyos kompleks tadbirlarni amalga oshirdi. Orol dengizining qurishi oqibatlari bilan bog'liq muammolarni hal qilish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar davlatingizning ushbu yo'nalishdagi eng muhim ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida ko'rsatilgan. Koreya Respublikasi O'zbekiston bilan atrof muhit sohasida qator loyihalarni amalga oshirishda faol hamkorlik qilyapti. Shuningdek, hamkorlik bo'yicha Koreya Respublikasi Markaziy Osiyo forumi ekologiya sohasidagi ustuvor loyihalarni hayotga faol tatbiq etishda muhim maydonga aylanmoqda. Bizning forum kotibiyati O'zbekistonning mazkur yo'nalishdagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi. Biz O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning P4G sammiti chog'ida bayon qilgan yashil texnologiyalarni keng joriy etish orqali Orol fojiasining global oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha tashabbusini yuqori baholaymiz. Ushbu yo'nalishda hamkorlik bo'yicha Koreya Respublikasi Markaziy Osiyo forumi kotibiyati ham Markaziy Osiyoda, ayniqsa O'zbekistonda yangi loyihalarni amalga oshirish uchun yanada ko'p harakatlar olib boradi. In Central Asia, particularly in Uzbekistan. Hurmatli prezidentimiz P4G global sammitida ishtirok etib nutq so'zladilar va o'z nutqlarida qator taklif va tashabbuslar bilan chiqdilar. P4G tashabbusi, global tashabbusi, demak, bu shunaqa bir platformaki, butun dunyoda biznes vakillarini, hukumatlarni va jamoatchilik tashkilotlarini insoniyat uchun muhim bo'lgan mana shu 5 ta yo'nalishdagi mavzu doirasida, demak, o'zaro hamkorlikka chorlaydi. Hozir kecha kunduzda butun dunyoda shunday bir tendensiya ketyapti. Ayniqsa yirik bozorlarda, Yevropa va boshqa rivojlangan bozorlarda asosiy talab bu o'sha yashil texnologiyalarga va tabiatga va iqlimga zarari kam yetkazadigan texnologiya usulida ishlab chiqarilgan mahsulotlarga talab oshib boryapti. Tabiiy ravishda bu yo'nalishda ham demak, investitsiyalar o'z-o'zidan mana shu yashil texnologiya, yashil ishlab chiqarishlarga yo'naltiriladigan investitsiyalar oqimi kuchayib boryapti. Mana shu jarayonga qanchalik biz puxta tayyorgarlik ko'radigan bo'lsak va mana shu jarayonga qanchalik biz xalqaro hamkorlikni kuchaytiradigan bo'lsak, texnik va moddiy ko'makni tezroq jalb qiladigan bo'lsak, bu bo'yicha kerakli biznes muhitini yaratish imkoniyatiga ega bo'lamiz va zarur miqdordagi, demak, moliyaviy resurslarni jalb qilish imkoniyatiga ham ega bo'lamiz va o'z-o'zidan mamlakatda, demak, ichki va tashqi bozorlardagi raqobatdoshligini ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lamiz va hurmatli prezidentimiz tomonlaridan belgilab berilgan yuqori iqtisodiy o'sish sur'atlariga chiqish imkoniyatiga ham ega bo'lamiz. Bugun sammitda davlatimiz rahbari tomonidan dunyoda mana shunday bo'layotgan katta iqlim o'zgarishlari sharoitida iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha yashil iqtisodiyot tendensiyalari nuqtai nazaridan juda ham katta dunyo hamjamiyatiga takliflar berildi. Bu takliflarni juda ham katta qiziqish bilan biz tingladik, sababi O'zbekistonni kelajakdagi iqtisodiyotini rivojlanishi mana shunday yashil iqtisodiyot yo'nalishidagi qator loyihalarga bog'liq. Mana davlatimiz rahbari tomonidan aytilgandek, keyingi 30 yil davomida umuman biz yashayotgan Markaziy Osiyo hududida o'rtacha yillik temperatura 1 gradusdan oshib ketdi. Mana oxirgi yillarda mamlakat miqyosida mana shu biologiya, kimyo fanlarini rivojlantirish yoki mana biotexnologiya tarmog'ini paydo qilish bo'yicha 2 ta muhim qarori qabul qilib berganlar. Bu yo'nalishda o'sha qurg'oqchilikka chidamli o'simliklarni, yangi navlarini yaratish yoki issiq sharoitda o'sadigan yangi o'simlik navlarini yaratish bo'yicha bizga topshiriqlar berganlar va yangi texnologiyalar ustida ishlayapmiz va butun dunyoning iqtisodiyoti yashil iqtisodiyot deganda mana shu havodagi karbon angidridni kamaytirish yo'lida juda ham katta tendensiyada ishlab olib boryapti va bu yo'nalish ham O'zbekistonda rivojlanyapti. Va yaqinginada mana prezidentimizning qarorlari bilan yashil iqtisodiyotning yana bitta katta yo'nalishi vodorod
energetikasi yo'nalishi O'zbekistonda paydo bo'ldi. Prezidentimiz qarorlari bilan vodorod energetikasini yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot markazi o'z faoliyatini boshladi. Bu ham mana shunday uglevodorodlarni yoqishdan bir elektr energiya olishni alternativ yo'nalishi sifatida mana vodorod energetikasi rivojlanyapti va bugungi takliflarda mana shular hammasi yangradi va butun hamjamiyat buni tingladi va prezidentimiz taraflaridan ayniqsa mana shu yo'nalishda yoshlarimizni faolligini oshirish, yoshlarimizni yashil iqtisodiyotga bo'lgan munosabatini, madaniyatini oshirish bo'yicha bir takliflar berildiki, sababi mana shu yo'nalishda agar ishlar olib borilsa, iqtisodiyot albatta bir barqaror tarzda rivojlanadi. Dunyo arenasiga gapirilishi, O'zbekiston tarafidan gapirilishi bu birinchidan yurtimizning nufuzini oshiradi, ikkinchidan iqtisodiyotimizni barqaror rivojlanayotganligini ko'rsatadi. Davlatimiz rahbarining yashil o'sish masalalariga bag'ishlangan global sammitdagi mavzusini juda katta qiziqish bilan eshitdik. Ushbu sammitda davlatimiz rahbari tomonidan bir qator muhim tashabbuslar ilgari surildi. Ushbu tashabbuslar global miqyosdagi bo'layotgan o'zgarishlar, barqaror iqtisodiy o'sishni ta'minlash, yashil iqtisodiyot masalalariga bag'ishlangan Orol bo'yi ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi to'g'risidagi BMT maxsus rezolyutsiyasining qabul qilinishi hamda ushbu borada qilinayotgan amaliy ishlar muhim ahamiyat kasb etadi. Orol bo'yi hududini yangi texnologiyalar va innovatsiyalarni qo'llagan holda ekologik fojia hududidan ekologik innovatsiyalar, yaratuvchanlik va bunyodkorlik hududiga aylantirish, u yerda yoshlar tashabbuslarini, yangi ekologik innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mamlakatimiz tomonidan tizimli va dasturiy ishlar amalga oshirilmoqda. Ikkinchi muhim yo'nalish bu mamlakatimizda yashil energetikani rivojlantirish bilan bog'liq chora-tadbirlar bo'lib, davlatimiz tomonidan bu borada aniq maqsadlar belgilangan, yashil energetikani rivojlantirish bo'yicha dastur qabul qilingan. Joriy yilda Navoiy viloyati, Samarqand viloyatlarida quyosh energetikasini rivojlantirish bo'yicha qator yirik loyihalarni amalga oshirish boshlandi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar, O'zbekiston Respublikasi tomonidan amalga oshirilayotgan yirik xalqaro hamkorlikdagi loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirishni garov hisoblanadi. Yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik xalqaro sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan bir qator muhim vazifalar va tashabbuslarga e'tibor qaratildi. P4G platformasi va BMT bilan ko'pchiliklik taj jamg'armasi o'rtasida yaqin hamkorlik munosabatlari o'rnatiladi va bu yo'nalishda biz yana boshqa xalqaro hamkorlarni ish olib boryapmiz. Shu jumladan Global yashil o'sish instituti va O'zbekiston o'rtasida hamkorlik munosabatlari yanada rivojlanyapti. Yaqin kunlarda ushbu institut o'z ofisini O'zbekistonda ochadi va parallel ravishda mana shu institut Qoraqalpog'iston Respublikasida yashil tiklanish va barqaror rivojlanishga qaratilgan 5.5 million dollarlik loyihani BMTning taraqqiyot dasturi bilan birgalikda amalga oshiriladi. Yana bir boshqa bir muhim xalqaro jamg'arma bu yashil iqlim jamg'armasi hisoblanadi. Bu jamg'armadan ham O'zbekiston faol hamkorlik olib boryapti. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida 10 million dollarlik iqlimiy o'zgarishlarni oldini olish bo'yicha loyihalar amalga oshiriladi. Mana shu xalqaro sammit doirasida O'zbekiston prezidenti tomonidan yana bir muhim yo'nalish uglerod yoqilg'isidan voz kechish va yashil energetikaga qaratilgan ishlarni olib borishga qaratilgan tashabbus hisoblanadi. Yaqin 10 yil ichida mana shu yashil energetika ulushini 3 karra ko'paytirishga va bundan tashqari kelgusi yilda rivojlanayotgan davlatlarda yashil energetikani rivojlantirish mavzusida O'zbekistonda xalqaro konferensiya o'tkazish bo'yicha tashabbus e'lon qilindi.